Ko'chaga chiqma birortang. Ona, nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urushdim. Tovuqni qaytar, kattaxondan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Xo'p, sous qil, yevoramiz. Hozir man sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir man sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Yo, Ko'r qani buni. Pishdi. Mana uylar. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana yaxtay suv, mana. Oling. Ye, rahmat. Maykang, hech bersam yuvaman. Ha ya? Aya, nima keragi bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To, dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qaramni to'g'rini o'g'irlarman, issiqqa so'rib yurma o'zimni. Olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo, qara, холодильник ka suv qo'yganim yaxtak kelib bo'lib qolibdi. Bitta berchi. Ma. Vo, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Mana bo'ra bo'lmasa. Ah, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman.